Organizmlarin yaşash muhiti va suv muhiti. Har qanday tirik organizm tabiatda muayyan yashash muhitiga ega va bu muhit ularga doimiy ravishda ta'sir etib turadi. Organizm populyatsiya yoki tur yashaydigan va ularga bevosita yoki bilvosita ta'sir etadigan muhitning biotik va abiotik sharoitlari majmui yashash muhit nomi bilan ataladi. Yaxshi eslab qoling. Yashash muhit deganda organizm populyatsiya yoki tur yashaydigan ularga bevosita yoki bilvosita ta'sir etadigan muhitning biotik va abiotik sharoitlari yig'indisi, ya'ni majmui tushuniladi. Yashash muhiti tirik organizmlar bilan uning butun hayoti davomida o'zaro munosabatda bo'ladigan tabiatning bir qismidir. Har bir tirik organizm yashash muhiti tabiatning biotik va abiotik tarkibiy qismlari, ya'ni komponentlardan iborat bo'ladi. Ekologiyada tabiatni biotik va abiotik komponentlari odatda omillar nomi bilan ataladi. Tabiatning tirik organizmlarga ta'sir ko'rsatadigan va ularda moslanish reaksiyalari, ya'ni adaptatsiyalarni hosil bo'lishiga sabab bo'ladigan har qanday tarkibiy qism yoki komponent ekologik omil nomi bilan ataladi. Buni shuncha yaxshi bilib olasiz. Ekologik omil deganda tirik organizmlarga ta'sir ko'rsatadigan va ulardan moslanish reaksiyalar, ya'ni adaptatsiyalar hosil bo'lishiga sabab bo'ladigan tarkibiy qism yoki komponentlar tushuniladi. Shunday qilib, muhit tirik organizmlar o'rab turuvchi va ularga bevosita yoki bilvosita ta'sir etuvchi omillar yig'indisidir. Chunki har qanday tirik organizm o'z hayotiy jarayonlari natijasida tashqi muhitdan oziqa moddalar qabul qiladi va o'zi uchun keraksiz bo'lgan mahsulotlarni tashqi muhitga ajratadi. Bu 9-sinf darsligida, 10-sinf darsligida gaplashgandik, har qanday tirik organizm ochiq sistemadir. Ochiq sistema bo'lganligi sababli ham u tashqi muhitsiz yashay olmaydi. Yashash muhit organizmni nafaqat yashashiga, balki geografik jihatdan tarqalishiga ham ta'sir ko'rsatadi. Tirik organizmlar uchun har bir ekologik omil turlicha ahamiyatga ega bo'ladi. Ayrim omillar organizmlar yashash uchun juda muhim bo'lsa, ayrim omillar organizm uchun kamroq ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Evolyutsiya jarayonida barcha tirik organizmlarda yashash muhitiga nisbatan o'ziga xos morfologik, fiziologik va ekologik moslanishlar, ya'ni adaptatsiyalar paydo bo'ladi. Adaptatsiya so'zi lotincha moslanish ma'nosini anglatadi. Aytaraman, adaptatsiya so'zi lotincha moslanish degan ma'noni anglatadi. Adaptatsiya tirik organizmlarni muayyan yashash muhitida yashashi va ko'payishini ta'minlovchi belgi yoki belgilar yig'indisidir. Masalan, baliqlar tanasining suyri shaklida bo'lishi suv muhitida harakatlanishni yengillashtirsa, suvsiz muhitda o'suvchi o'simliklar bargida yoki poyasi suvning to'planishi bu suvsiz muhitda o'simliklar hayotchanligini oshiradi. Masalan, bargida suv to'plovchi o'simlikka misol qilib aloeni, poyasi suv to'plovchi o'simlikka misol qilib kaktuslarni olishimiz mumkin bo'ladi. Odatda biz ekologik omillarni 3 guruhga bo'lib o'rganamiz. Ya'ni ular abiotik omillar, biotik omillar va antropogen omillardir. Muhit va tirik organizm o'zaro bog'liqligi va o'zaro ta'sirlari organizm muhit sistemasidagi asosiy qonunlardan hisoblanadi. Ya'ni organizm va muhit, har qanday tirik organizm tashqi muhitsiz yashay olmaydi. Shuning uchun biz shu organizm va muhit asosiy qonuniyatlarini tushunishimiz kerak bo'ladi. Tirik organizmlar muhitdan o'zlari uchun kerakli moddalarni oladi va muhitga turli darajada ta'sir ko'rsatadi. Natijada qisman muhitni ham o'zgartiradi. Buni hozir keyingi mavzularda gaplashamiz. Organizm muhit tizimidagi asosiy qonuniyatlar Vernadsky tomonidan kashf etilgan bo'lib, organizm va uning yashash muhiti birligi qonuni deb ataladi. Organizm muhit tizimidagi asosiy qonunlar, demak, Vernadsky tomonidan kashf etilgan bo'lib, ular hozirda organizm va uning yashash muhiti birligi qonuni deb ataladi. Buni yaxshilab eslab qoling. Hayot tirik organizmlar va yashash muhitining bir butunligini ta'minlovchi va ular o'rtasidagi modda va energiya almashinuvi natijasida rivojlanib boradigan birlikdir. Uning sinfda hayot tushunchasiga to'xtalgandik biz.
hayot bu albatta tirik organizmlar natijasida mavjud bo'lgan tushuncha hisoblanadi. Bu qonundan kelib chiqib, evolyutsion ekologik prinsipga binoan har bir tur genetik imkoniyatlari o'zi yashayotgan muhitga muvofiqdir. Ya'ni har qanday organizmdagi yangi belgi xususiyatlarining paydo bo'lishi u yashab turgan ekologik muhit bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni ekologik muhit va undagi genetik o'zgarishlar bir-biriga to'g'ri proporsionaldir. Hech qachon suv muhitida yashaydigan hayvonda uzun qanot paydo bo'lmaydi. Chunki undagi ekologik o'zgarishlar yashash muhitiga bog'liqdir. Yoki cho'l muhitida yashaydigan organizmlarda suzgichlar yoki dum paydo bo'lmaydi. Shuni nazarda tutilyapti. Evolyutsiya ekologik prinsipi deganda aynan shu narsani tushunishimiz kerak bo'ladi. Har qanday organizmda yangi belgi xususiyatdan paydo bo'lishi u yashab turgan muhitga bevosita bog'liqdir. Tirik organizmlar ham o'z navbatida muhitga katta ta'sir ko'rsatadi. Bu birinchi navbatda organizm shu muhitda yashayotgani bilan belgilanadi. Tirik organizm oziqlanadi, nafas oladi, atrof muhitga moddalar almashinuv qoldiqlarini ajratadi. Bu sabab rivojlanadi va harakatlanadi. Organizmni bu hayotiy jarayonlar tufayli yashash muhitidagi havo tarkibi, tuproq strukturasi, suvning tozalik darajasi kabi ko'rsatkichlar o'zgaradi. Har bir organizmning muhitga alohida ta'siri sezilarli bo'lmasa-da, lekin shu muhitda yashovchi barcha organizmlarning ta'sir yig'indisi juda ham kattadir. Ya'ni bir organizmdagi ta'siri tashqi muhitga ta'sir uchun sezilmasligi mumkin, lekin o'sha muhitda yashovchi barcha organizmlarning yig'indisi umuman olib qaraydigan bo'lsak, bu juda ham katta o'zgarishlarga sabab bo'lishi mumkin. Tirik organizmlarni muhitga ta'siri ularni muhit shakllantiruvchi faoliyati hisoblanadi. Tirik organizmlar ham demak muhitni shakllantirish xususiyatiga ega ekan. Yer yuzida tirik organizmlar uchun 4 xil yashash muhiti mavjud. Buni 7-sinf zoologiya darsida gaplashgandik. Chunki u yerda ham yozilgan, tirik organizmlar uchun yashash muhiti 4 guruhga bo'linadi. Bular suv muhitida, quruqlik havo muhiti, tuproq muhiti va oxirgisi tirik organizmlardir. Tirik organizmlar ham parazit va simbiotik munosabatlar uchun yashash muhiti bo'la oladi. Har bir muhit o'ziga xos shart-sharoitlarga egadir va o'sha organizm o'zi yashab turgan muhit sharoitiga moslashadi. Tirik organizmlar bir yoki odatda bir necha muhitda ham yashashi mumkin bo'ladi. Buni siz zoologiya darsida juda ko'p holatlarda ko'rgansiz. Hayot sizga ma'lum, hayotni paydo bo'lishi dastlab suv bilan bog'liq bo'ladi. To'g'ri aytganda yerdagi barcha o'simlik va hayvonot dunyosi vakillari dastlab suv muhitida paydo bo'ladi. Keyinchalik quruqliklarning paydo bo'lish natijasida quruqlik hayvonlari ham, o'simliklari ham paydo bo'lganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Tarixiy rivojlanish jarayonida tirik organizmlar quruqlik havo muhitida yashashga o'tgan. Bu aynan sizga 10-sinf darsligidan ma'lum, selur davrida tuproqning paydo bo'lishi va tuproqning organik moddaga boyish natijasida o'simliklar tuproq muhitida, ya'ni quruqlik muhitiga chiqadi va quruqlikda zamburug'lar paydo bo'lganini ko'rishimiz mumkin edi. Shunday ko'rgandik. Natijada yangi muhit sharoitiga moslangan o'simlik va hayvon turlari paydo bo'ladi, ya'ni quruqlik havo muhitiga chiqish natijasida. Tirik organizmlarning hayot faoliyati natijasida tuproq shakllanadi va ayrim organizmlar tuproqda hayot kechirishga moslashadilar. Organizm muhiti parazit va simbioz yashovchi organizmlar uchun asosiy yashash muhiti hisoblanadi. Bu simbioz va parazitizm munosabatlarini kelgusi mavzularda to'xtalamiz, chunki bu keng qamrovli tushunchalar, buning o'ziga xos bir necha xil turlari mavjud. Har qaysi muhitda o'ziga xos shart-sharoitlar bilan o'zaro farq qiladigan ma'lum bir hududlarga, ya'ni biotoplarga egadir. Ya'ni har qanday muhit o'ziga xos shart-sharoitlar bilan farqlanuvchi ma'lum bir hudud, ya'ni biotopga egadir. Masalan, bitta muhit to'ladigan bo'lsak, suv muhiti. Suv muhitini o'zi ham bir necha biotoplarga bo'linib ketadi. Masalan, suv muhitini biz suv yuzasi, suv qari, suv tubi va suvdagi o'simliklar orasidagi muhitga, ya'ni suv o'tlari orasidagi yashash muhitiga ajratishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bitta muhitni o'zi ham bevosita bir nechta biotoplarga, bir necha hududlarga bo'linib ketishi mumkin ekan. Endi suv muhiti bilan tanishamiz. Suv muhiti yer yuzida eng keng tarqalgan yashash muhiti bo'lib, u odatda okeanlar,
kontinental su havzaları ve yerosti sularını öz içine oladı. Su muhitida yaşayan organizmalar odatda gidrobiontlar nomi bilan ataladi. Buni ishni darsligini boshida ko'rgandik. Gidrobiontlar bu suvda yashovchi organizmlar. Jamiki barcha o'simlik bo'ladimi, hayvon bo'ladimi yoki bakteriya bo'ladimi, bo'lishidan qat'iy nazar suv muhitida yashasa bo'ldi. Muqim suv muhitida yashovchi organizmlar tushuniladi. Gidrobiont tushunchasi bu yunoncha so'z bo'lib, gidro suv, bios hayot degan ma'noni anglatadi. Direkt testlarda siz gidrobiontlarni aniqlang degan test berish mumkin. Buning uchun siz bu jumla qanday ma'no anglatishini bilishingiz kerak bo'ladi. Yashash muhiti sifatida suv bir qancha xususiyatlarga egadir. Suv yuqori zichlik, shaffoflik, katta issiqlik sig'imi va issiqlikni o'tkazuvchanlik hamda muzlaganda kengayish kabi xususiyatlar bilan farqlanadi. O'ziga xos xususiyatlar hisoblanadi. Ya'ni ular muzlaganda kengayish xususiyatiga ega. Bundan tashqari kislorod miqdorining nisbatan kamligi, yorliqning kam o'tkazishi kabi xususiyatlar bilan xarakterlanadi. Bu xususiyatlarni yaxshi bilib oling. Suvning o'ziga xos xususiyatlar deganda siz aynan bularni bilishingiz shart. Ya'ni bular yuqori zichlik, shaffoflik, katta issiqlik sig'imi, issiqlik o'tkazuvchanlik, ya'ni juda ham yaxshi o'tkazuvchanlik xususiyati, muzlaganda kengayish qobiliyati xususiyati, kislorod miqdorining kamligi va yorliqni kam o'tkazish kabi xususiyatlar bilan xarakterlanadi. Suv harakatchan, ya'ni oquvchan muhit hisoblanadi. Uning harakatlanish natijasi suv muhitida yashaydigan organizmlar kislorod va ozuqa moddalar bilan ta'minlanadi. Suv havzasining barcha qismi bo'ylab harorat deyarli bir xil taqsimida. Chunki aytdik, biz suv issiqlikni o'tkazuvchanlik xususiyatiga ega dedik. Juda yaxshi o'tkazadi. Bu esa insonning tana harorat doimiyligini saqlash xususiyatini ham oddiygina misol qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Inson tanasidagi suyuqliklar uning tanasidagi haroratni doimiyligini ta'minlab beradi. Lekin bevosita bu jarayon qon aylanish sistemasi bilan bog'liq bo'ladi. Katta issiqlik sig'imiga egaligi va issiqlikni o'tkazuvchanligi tufayli quruqlik muhitiga nisbatan suv muhitida harorat kam darajada o'zgaradi. Havo harorati 10 gradusga ko'tarilganda suv harorati faqat 1 gradusgagina ko'tariladi. Buni yaxshi eslab qoling. Bunga bog'liq bo'lgan savol berilishi mumkin sizga ertaga. Masalan, havo harorati 100 gradusga ko'tarilsa, suvdagi harorat qancha ko'tariladi? Xolat 10 gradus deb javob berishingiz kerak bo'ladi. Suv qardagi harorat nisbatan doimiy deyilyapti. Aynan suv qardagi harorat miqdori 4 gradus atrofida bo'ladi. Men buni savol berishim mumkin. Aytaylik, suvning 4 gradusli gradus haroratda yashovchi organizmlar aniqlangan deyilishi mumkin, chunki zoologiya darsingizda sizga suv qardagi yashovchi organizmlar guruhi berilgan, bir nechta hayvon turlari berilgan. Yaxshi eslab qoling. Bundan tashqari suv havzasining eng yuza qismida sutkalik va mavsumiy harorat o'zgarishi kuzatiladi. Bunda odatda 0 gradusdan 36 gradusgacha harorat o'zgarishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, suv yuzasida harorat sutkalik va mavsumiy darajada o'zgarishi mumkin bo'ladi. Suvning zichligi katta hisoblanadi. Ya'ni bu yerda nisbat ko'radigan bo'lsak, havodan 700 marta yuqori zichligi. Buni eslab qoling, suvning zichligi havodan 700 marta yuqori hisoblanadi. Suvning zichligi yuqori bo'lganligi sababli ham bu muhit suv muhitida suvda yashovchi organizmlar uchun tayanch vazifasini, ya'ni substrat vazifasini bajara oladi. Bir hujayrali hayvonlar, suv otlari, meduzalar, mayda qisqichbaqa baqasimonlar, tanasidagi turli o'simtalar suv bilan ta'sirlanish yuzasini oshiradi va ularni suzuvchanligini ta'minlaydi. Bu suv muhitida yashovchi organizmlarni o'ziga xos adaptatsiyasi deb atashimiz mumkin. Yoki baliqlarning suv yuzasidan yuzasiga ko'tarilishi, suv tubiga tushishi yoki suvda ma'lum vaqt yoki ma'lum bir qatlamda muallaq turishi bevosita suzuvchi chuqurlarda bilan bog'liq bo'ladi. Bu ma'lumotni yaxshi eslab qoling va buni 7-sinf zoologiya darsida ham o'qigansiz. Bu yerda shuni bir narsa aytish kerak, suvga chufagi bo'lmaydigan baliqlar, akulalar va skatlarni ham hurmatli eslab olishingiz kerak bo'ladi. Suvda faol harakatlanuvchi hayvonlar tanasi odatda suyri shaklida
bo'lgani va maxsus suzgichlarga ega ekanligi natijasida ular suv qarishligini oson yenga oladi. Suv muhitida yorlik havoga nisbatan kam. Quyosh nurini bir qismi suv yuzasidan qaytariladi, bir qismi esa suvga yutiladi. Chuqurlik ortgan sari fotosintez jarayoni uchun zarur yorlik miqdori kamayib borishi suv o'simliklarini keng tarqalishini cheklab qo'yadi. Tegi bu savol berish mumkin. Suv qayerdan nima sababdan o'simliklar o'sish uchun cheklovchi omil nima deyiladigan bo'lsa, siz yorlikning yetishmasligi deb javob berasiz. Yorlik miqdori hayvonlarni hayot faoliyati uchun katta ahamiyat kasb etmaganligi sababli suv muhitida o'simliklarga nisbatan hayvonlar judayam ko'p uchraydi. Suv muhitida yashovchi organizmlar hayotida suvning tuz miqdori katta ahamiyatga ega bo'ladi. Ya'ni shu tuz miqdoriga qarab turib, biz suvni kichik suvlar va dengiz suvlari, ya'ni sho'r suvlarga ajratamiz. Suv havzasidagi suv bir-biridan kimyoviy tarkibi bo'yicha farq qiladi. Ular tarkibidagi kislorod miqdori muhim ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi, chunki suvda yashovchi aerob organizmlar shu kislorod hisobiga nafas oladi. Suvdagi kislorodning asosiy manbai bu suv o'simliklardagi fotosintez jarayonidir. Ayrim holatlarda suvdagi kislorod miqdori bu atmosferada ma'lum bir atmosfera havosidagi kislorodni suvga o'tish hisobiga ham amalga oshishi mumkin bo'ladi. O'simliklarning suv muhitiga moslanishi. Sho'r suvlarda faqat suv o'tlari uchraydi. Buni yaxshilab eslab qolinglar. Chunki dengiz va okean suvlari sho'r bo'lganligi sababli u yerda biz faqat suv o'tlarini, ya'ni tuban o'simliklarnigina uchratishimiz mumkin bo'ladi. Bu o'simliklar yorlik tanqisligiga qo'shimcha pigmentlar hosil qilish bilan moslashadi. Sizga bir narsani aytaman, 6-sinf botanika darsligida quruqlik o'simliklardan farqli ravishda dengiz suv o'tlarida, aynan dengiz suv o'tlarida deyilgan, dengiz suv o'tlarida qo'shimcha pigmentlar ham bo'ladi. Ya'ni qizil, ko'k, sarg'aldoq, sariq rang beruvchi pigmentlar ham bo'ladi. Bu esa ularga o'zini nurni tortuvchanlik xususiyatini oshiradi. Masalan, sariq rang beruvchi rang karotinni yoki qizil rang beruvchi antotsian pigmentini ko'rishimiz mumkin yoki sarg'aldoq rang beruvchi ksantofil pigmentlari bu suv o'tlarida o'sha nurni yutuvchanlik qobiliyatini oshiradi. Ular turli chuqurlikda yashaydigan yashashga moslashadi. Aynan bu joyda yashab hisob qoling. Bu ertaga savol berishi mumkin. Masalan, suv havzasining sayoz qismlarida yashil suv o'tlari, chuqur qismlarida, ya'ni chuqurroq qatlamlarda qo'ng'ir suv o'tlari va eng chuqur qismlarda qizil suv o'tlari uchraydi. Masalan, oddiy savol beraman. Eng chuqur suvning eng chuqur qismlarida qaysi suv o'tlari uchraydi desa, siz uning uchun qizil suv o'tlarini bilishingiz kerak bo'ladi. Masalan, Pelafora, Porfira va shu suv o'tlarini bilishingiz kerak bo'ladi, ya'ni qizil suv o'tlarini yoki qo'ng'ir suv o'tlar deganda suvning chuqurroq qatlamida uchraydigan bu laminariyani bilishingiz kerak bo'ladi. Endi suv muhitida o'sadigan yuksak o'simliklarni gidrofitlar nom bilan atiladi. Qaytaraman, yuksak o'simliklarni gidrofitlar nom bilan atiladi. Gidrofitlar tushunchasi yunoncha gidro suv, fitos o'simlik ma'nosini anglatadi. Suvda o'sadigan yuksak o'simliklarda mexanik o'tkazuvchi to'qima va ildiz tizimini kuchsiz rivojlanganligi va ildiz tukchalarini bo'lmasligi bilan xarakterlanadi. Qaytaraman, suvda o'sadigan yuksak o'simliklarda mexanik to'qima o'tkazuvchi to'qimani hamda ildiz tizimining kuchsiz rivojlanganligi hamda ildizlarda tukchalarning bo'lmasligi bilan xarakterlanadi. Masalan, ba'zi yuksak o'simliklarda ildizi bo'lmasligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi, ildizlar bo'lmaydi. Bunga misol Elodea o'simligi. Sizga tanish, buni yaxshi eslab qoling. Testlarda ertaga Elodeaga xos xususiyatni aniqlang deilganda, shu jumla ham kelishi mumkin, ya'ni Elodeaning ildizlari bo'lmaydi. Yoki ildizlari faqat substratga birikib turish vazifasini, ya'ni suv va mineral suvdan ishimish emas, faqat substratga birikish vazifasini bajaradigan o'simliklar mavjud. Ularga qo'g'a va o'qbarg kabi o'simliklar misol qilib borishimiz mumkin. Qo'g'aga xos bo'lgan xususiyatlar bir nechtasi berilganda, botanika darsingizda endi buni ham eslab qolasiz. Qo'g'a va o'qbargning ildizlari faqat substratga birikish vazifasini bajaradi. Bundan tashqari, suvda kislorod miqdorining tanqisligiga moslanish mexanizmi ham bor o'simliklarda, ya'ni o'simlik organlarida havo bilan to'lgan
to'qima, ya'ni ayrenxima rivojlanganini ko'rish mumkin bo'ladi. Sizga aytgandim, g'amlovchi to'qimada test berganda ko'pchilik mantiqan fikrlab yo'q degan javob beradi. Ya'ni g'amlovchi to'qima o'zida havoni to'playdi deganimizda ko'pchilik yo'q, havoni ham to'playdimi deb qarashib bo'lardi ko'pchilikda, lekin o'shanda aynan yozib qo'ygandi botanikada. G'amlovchi to'qima o'zida havoni ham to'plash mumkin. Ya'ni buni biz suvda yashovchi o'simliklarga nisbatan olishimiz mumkin ekan. Ya'ni ularda ayrenxima to'qimasi bo'lib, u o'zida havoni to'playdi. Bundan tashqari bark yaprog'ining yupqaligi ko'rishimiz mumkin bo'ladi ba'zi suv muhitida yashaydigan o'simliklarda. Masalan, bundan tashqari suv nilufari va suv yong'og'ida suv ostidagi va suv ustidagi barglarni bir-biridan farqlanishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Buni ham yaxshilab eslab qolinglar. Keyin suv o'simliklarda, suv muhitida yashaydigan yuksak o'simliklarda chang donasi, mevasi va urug'lari suv o'tkazmaydigan qobiq bilan qoplangan va ular suv yordamida tarqaladi. Qaytaraman, chang donasi, mevasi va urug'lari suv o'tkazmaydigan qobiq bilan qoplangan va suv yordamida tarqaladi. Suv yordamida changlanadigan o'simliklar gidrofil o'simliklar deyiladi. Suv yordamida tarqaladigan o'simliklar esa, ya'ni urug' va mevalar tarqaladigan o'simliklar esa gidroxorlar deb ataladi. Yaxshilab eslab qoling, gidro suv, filos yaxshi ko'rmoq ma'nosini aytadi. Bu suv yordamida changlovchi o'simliklar hisoblanadi. Endi gidroxor o'simliklar bo'lsa, meva urug'lari suv yordamida tarqaladigan o'simliklar hisoblanadi. Endi hayvonlarning suv muhitiga moslanishi. Avval aytdim, suv muhitida hayvon dunyosi vakillari o'simliklarga nisbatan ko'p uchraydi. Suv muhitida yashovchi organizmlar, ya'ni hayvonlar guruhi bir necha ekologik guruhlarga bo'linadi. Ya'ni bular suvda yashovchi hayvonlarning ekologik guruhlari planktonlar, nektonlar va bentoslardir. Misol qoling, suv muhitida yashaydigan hayvonlarimiz 3 ta ekologik guruhga ajratamiz. Planktonlar, nektonlar va bentoslar. Bu ekologik guruhlar bir-biridan morfologik, fiziologik va etologik moslanishlari bilan farqlanadi. Ya'ni tashqi ko'rinishi, hayotiy jarayonlari va o'zining xatti-harakatlari bilan bir-biridan farqlanadi. Planktonlar. Plankton so'zi yunoncha sayyor, ko'chib yuruvchi ma'nosini anglatadi. Odatda biz planktonlar deyilganda suv qarida yashovchi, mustaqil tarqala olmaydigan, suv oqimi bilan ko'chib yuruvchi organizmlarni tushunishimiz kerak bo'ladi. Planktonlar deganda doimo biz muallaq yashovchi hayvonlar deb atardik. Bu yerda aytayapti, mana suv qarida yashovchi, mustaqil hayotda harakatlana olmaydigan, suv oqimi bilan ko'chib yuradigan organizmlar tushuniladi. Ular o'zi mustaqil harakatlanish qobiliyatiga ega bo'lmaydi. Suv oqimi qaysi tomonga oqizib ketsa, o'sha tomonda ketaveradi. Aynan biz plankton hayvonlarga sodda hayvonlarni bo'shliq ichkiliklarini, ya'ni bo'shliq ichkiliklar deganda biz meduzalarni nazarda tutyapmiz. Meduzalar yo'q, meduzalar emas. Meduzalar aktiv harakatlanish qobiliyatiga ega bo'ladi. Bo'shliq ichkiliklarining ayrim vakillarini nazarda tutilgan bo'lishi mumkin. Mayda qisqichbaqasimonlar, masalan, dafnes va sikloplarni olish mumkin bo'ladi. Baliqlarning tuxumlari va chavoqlarini. Chavoqlar deganda baliqli chenkalarini tushunamiz. Buni bilasiz. Bu organizmlarda suv qarida sayyor harakatlanishga maxsus moslamalari rivojlangan, ya'ni adaptatsiyasi natijasida ularda maxsus moslamalar, ya'ni uzun o'simtalar, gazli va yog'li qatmalarni uchrashini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, suv qarida sayyor harakatlanishni ta'minlovchi moslamalarga biz uzun o'simtalar, gazli va yog'li qatmalarni olishimiz mumkin bo'ladi. Buni yaxshilab eslab qolasiz. Nektonlar. Nekton tushunchasi yunoncha suzuvchi degan ma'noni anglatadi. Nektonlar suvda faol harakatlanadigan, suv oqimiga qarshilik ko'rsata oladigan, katta masofani suzib o'ta oladigan organizmlardir. Nektonlarga biz odatda boshoyoqli molyuskalar, baliqlar, kitsomonlar, kurakoyoqlilarni misol qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Bu hayvonlarda evolyutsiya jarayonida
suvda faol harakatlanish va suv qarshiligini yengish uchun bir qancha moslanishlar, ya'ni adaptatsiyalar paydo bo'ladi. Bular, masalan, muskullarning kuchli rivojlanishi, tanasining suyri shaklida bo'lishi yoki baliqlarda tanasini tangachalar bilan qoplanishi, yoki boshoyoqli molluskalarda tanasida shilimshiq moddalarning ajralishini yoki mana simonlarda va baliqlarda suzgich va kurak yoyoqlarining mavjudligi. Bu suv muhitida yashashga moslanish belgilari hisoblanadi. Endi keyingisi bentoslar. Bu bentos tushunchasi yunoncha chuqurlik degan ma'noni anglatadi. Bentoslar suv tubida yoki suv tubidagi qum orasida yashovchi organizmlardir. Aytaraman, bentoslar bu suv tubida yoki suv tubidagi qumda qum orasida yashovchi organizmlar tushuniladi. Yetinchi zoologiya darsiga ma'lumida suvdagi qumlar orasida yashaydigan ikkita hayvonni bilardingiz. Lansetnik va baqachanoq. Aynan bular ham bentoslar hisoblanadi. Bentos organizmlar suvchanlikni kamaytiruvchi moslanishlarga ega. Ya'ni ular suzishdan ko'ra bir joyda turishni ma'qul ko'rishadilar va bular suvchanlikni kamaytiruvchi bir necha moslamalarga egadir. Masalan, molluskalarda chaqanoqning hosil bo'lishi yoki qisqichbaqa simonlarda xitin qobiqni hosil bo'lishi, ya'ni qisqichbaqa, krab, umar, languslarda xitin qobiqni paydo bo'lishi yoki suv tubiga yopishuvchi moslamalarni, ya'ni so'rg'ichlarni bo'lishi, zuruklarda ko'rishimiz mumkin bo'ladi, ya'ni zuruklarning so'rg'ichlari hamda skat va kambala baliqlar tanasida yassi bo'lishini soqib olishimiz mumkin bo'ladi. Kambala yaxshi eslab qoling, bu baliq hisoblanadi. Kambala balig'ini va skatlar tanasining yassiligi zoologiya darsidan skatlar ma'lumida, ya'ni ularda tana tuzilishi odatiy baliqlarga o'xshab suyri emas, yassi bo'ladi va lansetnik o'tiroq dengiz halqali chuvalchanglarini qumga ko'milib olishini biz bentoslarni suvchanlik kamaytiruvchi moslamalarga misol qilib olishimiz mumkin bo'ladi. Bularni yaxshilab eslab qolasiz, bu mavzu ancha keng qamrovli mavzu hisoblanadi. Shu o'rinda siz mavzuni o'qiyotganingizda atamalarga, bilimlaringizni qo'llang qismlarga, keyin o'z fikringizni ayting qismlarga yaxshilab e'tibor berasiz. Bundan tashqari atamalarning ma'nosi har birini yaxshilab